Kutlayamadim, borib keldik. Bizdan. Sizlardan bo'sh to'ylaring bo'lsa, ketardim, pasportim olib keldim. Boja keling. Boja. Boja bilan. Bojani chaqiramiz. Assalomu alaykum. Biz hozir sizlar bilan Farg'ona aeroportidamiz. Ma'lum bir vaqtdan so'ng ziyoratchilarimiz muqaddas umra safariga yo'l olishadi. Hozir biz sizlar bilan birgalikda ulardan taassurotlarini so'raymiz. Kayfiyatlar qanaqa? Bagajga yaxshi. Kimlar bilan birga ketyapsiz? Ayolim, singlim, Kim jo'natyapti endi? o'g'illar, farzandlar. Birinchi marta borishizmi? Birinchi marta. Aylo. Senimikinchi. Endi bersin, davlat bizga ham sog' bo'la, safarlar ham bexatar sharoit bo'lsin. yaratib qo'yganiga, sizlarni ham tan jonlaringni sog' qilsin. Nasib qilsin biz bilan nevara chevaralarni ko'rib Allohu akbar. Sog' bo'la. Vaqtimiz soati shu ekan. Bugun umraga yo'l olyapmiz. Kimlar bilan birga ketyapsiz? Qizim, nevaram, men 3 kishi birga ketyapmiz. Kayfiyatlaringiz a'lo. Juda yaxshi. Kim yuboryapti endi sizlarni? Ilohi. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar. Taassurotlar zo'r, hammasi a'lo darajada, xizmatlar zo'r. Sizga shularni qilib bergan. Yana boramiz, Xudo Xudo xohlasa yana qayta borish nasib qilsin. Ilohim. Hammaga tavsiya qilamiz. Rahmat, hammaga nasib qilsin. Rahmat Rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli shu Hikmat Travel tashkilochilari. Biz shu Facebook gruppalarda ko'rdik, reklamalarni ko'rib, shu tashkilotda bolalar bilan gaplashib, 4 kishi oilaviy xo'jayinim, qaynabam, qaynisinim bilan birgalikda ketyapmiz. Xudo xolasa, ibodatlarni chiroyli amallar bajarib, yana yurtimizga qaytib kelamiz. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar. Xizmatinglardan Yaxshi borib rozi kelinglar. bo'linglar, rahmat. Kutlayamadim, borib keldik. Bizdan. Sizlardan Qo'zada bo'ldik. Bo'sh to'ylaring bo'lsa, ketardim, pasportim olib keldim. Hikmat Travelga. Kutib tursak oxirida bo'lib qolishi mumkin. Uraman bo'lmasam, hammalaringga rahmat, ketga turganlarga ham qabul. Keyingi rivoj. Salomlar aytasin. Qaysi zo'r firma? Kabana iloh tushsin. Ilohi. Hikmat Travelga ham rahmat. Siz javlar xohajo borishadi. Sizlarga hammalariga Allohim ilohim ishlaringda rivoj bersin. Hikmat Traveldan kelishlaringni hammalaringni chaqiramiz. Nasıl zo'r xizmat Alloh. Rahmat. Birga ketyapsizlarmi sizlar ham? Qo'shnimisizlar qanaqa? Ikkalamiz qo'shnimiz. Ha. Kim jo'natyapti sizlarni? Xo'jayinim, o'g'lim. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin, yana qayta borish nasib qilsin birgalikda. Birinchi o'rinda O'zbekiston Respublikasiga rahmat. Rahmat. Shunaqangi chiroyli qilib yo'llarni ochib qo'yishganiga qoyil qoldim go'zal o'lkam jamoliga. Go'yo jannat mening go'zal diyorimda. Hammalaring sog' bo'linglar, hammalaringga Sizdan baxt ham Alloh saodat rozi bo'lsin, tilayman. sog' bo'ling, yaxshi borib kelinglar. Rahmat. Xo'p bo'ling. Iloyim yangi O'zbekistonni mana shunaqangi rivojlantirishiga shunaqa katta yo'llarni ochib qo'ygan. Mana shu O'zbekistonda hamma shunaqangi joylarda, firmalarda ishlab yurgan yigitlarga, hamma xodimlariga kattadan katta rahmat aytamiz. Hikmat Travelga ham rahmat aytamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaring iloyim bizga o'xshab shunaqangi baxtli buvijon, baxtli opaqijon bo'lib yuringlar iloyim. Kimlar bilan birga ketyapsiz endi? Onam, ayolim, yangam, Oilaviy. yo'llarimiz ochiq qilsin. Borganlar yana qayta borishga nasib qilsin, bormaganlarni ham yana chaqirsin. Ilohim, sog' bo'ling, salomat bo'ling, safaringiz bexatar bo'lsin. Hamisha oq yo'lni bersin, safarimiz bexatar bo'lsin. Kimlar bilan birga ketyapsiz endi? Mana hammamiz oilaviy bular. Oilaviy. Ular biz mana Boja keling. Boja. Boja bilan. Bojani chaqiramiz. Ha, ilohim. Bular mana singillarimiz, opalarimiz. Opa singillar. Yurtimiz tinch mana shunday yo'lni ochib berishimiz hammamiz mana biz singillar, qizim bilan, kuyovlar bilan umra safariga ketyapmiz. Xudo yo'llarimiz ochsin, safarimiz bexatar bo'lsin. Omon sog' salomat yaxshi amallarni ziyoratlar qilish dilimizga ham tilimizga ham solsin Allohim. Sog' bo'linglar, hamisha sog' salomat. Safarlaring bexatar bo'lsin, yana qayta borishlik nasib qilsin. Xo'p bo'ladi. Barcha ziyoratchilarimizga oq yo'l tilaymiz. Siz ham biz bilan umra safarini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.